bir zotning huzurlariga u zot faqat yaxshilik qilar ekanlar. Hamma biladi yaxshi odam. Siz jannatisiz dedilar. Odamlar kelib siz jannatisiz dedilar. Shunda u zot aytdilar: "Inni la amanu makrallah. Allohumma ighfir ma la ya'lamun." Men Alloh taoloning makridan omonda bo'la olmayman. Alloh makriga olmasin dedilar. Makriga olsam holimga voy. Ey Allohim, bu odamlar bilmayotgan ishimni mag'firat qil dedilar. Ana shunda iltijo qilyaptilar. Shunda yaxshi odam, shuncha yaxshilik qiladigan odam, ey Allohim, bu odamlar bilmaydigan ishlarim bor, uni mag'firat qil deyaptilar. Amallarga suyanib qolmadilar. Bizga ozgina bugungi kunda maqtasa, yaxshi odam, obid odam, ko'p ibodat qiladi, ko'p ihson qiladi, ko'p saxiy odam desa ishib ketamiz. Biz bu ta'limotdan uzoqligimizda hech narsa.